Ассаламу алейкум, этого телеканалда яңгеликлер информацион дастуры. Студияда Гүлзара Абдуллаева. Мамлакетимизда ёшлар ва уларнинг тақдири давлат сиёсатининг устувор юнэлиши ҳисобланади. Чунки келажак ҳаётимизнинг ҳал қилувчи кучи ҳам бу ёшлардир. Шу маънода мамлакетимизда ёшларга эътибор нафақат моддий ва маънавий тарафлама, балки уларнинг ижтимоий сиёсий фаъоллигини ошириш, ҳуқуқ ва манфаатларини ҳимоя қилишга юналтирилаётганлиги билан ҳам ажралиб туради. Жорий йилнинг 7-феврал куни Элиқала туманида ёшлар билан учрашув бўлиб ўтди. Унда Ўзбекистон Республикаси президентининг Элиқала туманидаги халқ қабулхонаси мудираси Анажон Раззақова, Элиқала туман ҳокими ўринбосари Бексот Алимов, Элиқала тумани ички ишлар бўлими бошлиги 3-сектор раҳбари Бахтжон Избасаров ҳамда Ўзбекистон ёшлар иттифоқи Элиқала туман кенгаши раиси Озода Рузимовалар ўтказган ушбу учрашувда умумий ўрта таълим мактаблари ҳамда кәсб-ҳунар коллежлари ўқувчилари ва ёшлар етакчилари, халқаро ва юртимиз миқёсидаги мусобақалар ғолиблари, иқтидорли ёшлар фаъол иштирок этдилар. Очиқ мулоқот тарзида ташкил этилган тадбир аввалида сўз олган 3-сектор раҳбари Бахтжон Избасаров дастлаб ёшлар ўртасида жиноятчилик ва ҳуқуқбузарликнинг олдини олиш, айниқса коррупцияга йўл қўймаслик мавзуларида ёшларга кенг тушунчалар берди. Дарвоқе, шу билан бирга учрашувда озод ва обод юртимизда яратилаётган шароитлардан унумли фойдаланиб, эгаллаган билим ва кўникмаларини амалиётга жорий эта олиш ютук тажрибали мутахассис бўлишнинг энг биринчи қоидаси эканлигини алоҳида таъкидлаб ўтдилар. Шунингдек, ёшларга оид давлат сиёсати дастурида кўзда тутилаётган мақсад ва вазифалар, айни кунларда амалга оширилиши режалаштирилаётган янгиликлар очиқ мулоқотларда баён этилди. Таълим тизимида олиб борилаётган хусусан олий таълим юнәлишларида амалга оширилаётган ислоҳотлар, тадбиркорлик фаъолиятини қандай қилиб амалга ошириш каби мавзулардаги саволларга мутахассислар атрофлича жавоб бериб ўтишди. Республикамизда ёшлар келажагимиз давлат дастурининг қабул қилингани бу юнәлишда олиб борилаётган ислоҳотларнинг салмоғини оширишга хизмат қилаётгани билан аҳамиятлидир. Ёшлар томонидан билдирилган фикрларда ўқиш, спорт, ободонлаштириш, тадбиркорлик билан боғлиқ мавзулар илгари сурилди. Ушбу юнәлишларда ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida zaruriy ma'lumotlar berilar ekan, yoshlar oldida turgan muhim vazifalar, ya'ni o'qish, bilim olish, dars mashg'ulotlarida to'liq ishtirok etish, huquqbuzarlik va jinoyatchilik kabi beboshliklardan o'zini tiya bilish singari ko'plab masalalarda mulohazalar o'rtaga tashlandi. Uchrashuv davomida sektor rahbarlari yoshlarni o'ylantirayotgan muammolarni eshitishib, ularni bartaraf etish yuzasidan mutasaddilarga zarur topshiriqlar berdi. Yigit-qizlarning bir qator taklif va tashabbuslari ham qo'llab-quvvatlanib, ularni amalga oshirish yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Ulug' mutafakkir so'z mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning boy ma'naviy merosi asrlar osha butun bashariyatni hayratga solib, insonlar qalbiga, ongi shuuriga ezgulik, insonparvarlik, saxovat, mehr-muruvvat ziyosini taratib kelmoqda. Mamlakatimizda ulug' bobokalonimizga ehtirom ko'rsatish, asarlarni o'rganish, uni dunyoga keng targ'ib etishga doimiy e'tibor qaratilmoqda. Ayni kunda buyuk shoir tavalludining 579 yilligiga bag'ishlangan adabiy ma'rifiy tadbir Qoraqalpog'iston Respublikasining barcha viloyatlarida, jumladan Elliqal'a tumanida ham bo'lib o'tmoqda. Hammamizga yaxshi ma'lumki, 9-fevral ulug' bobomiz G'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning tavallud topgan kuni. Uning g'azallari tillardan ham, dillardan ham hanuzgacha necha asrlar o'tgan bo'lsa ham hanuzgacha o'chmagan. Buning isbotini Elliqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 61-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Alisher Navoiyning 579 yilligiga bag'ishlangan Nazm Gulshonining dahosi nomli badiiy kechada ham ko'rishimiz mumkin. 9-fevral buyuk o'zbek shoiri mutafakkir Nizomiddin Mir Alisher Navoiyning tavallud kuni. Ushbu sana munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab keng miqyosda ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar va davra suhbatlari o'tkazilmoqda. Shu munosabat bilan kuni kecha Elliqal'a tumanidagi umumiy o'rta ta'lim maktabining bayramona bezatilgan tadbirlar zali adabiyot va she'riyat muxlislari, o'qituvchilar keng jamoatchilik bilan gavjum bo'ldi. Buyuk bobokalonimiz tavalludining 579 yil lega munosabati bilan Nazm Gulshonning dahosi mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. G'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning 579 yillikini bugun keng nishonladik. Alisher Navoiyning g'azalu hamsalari
Рубоилларни ўргатиш орқали, унинг ҳаёти, ижодини ўргатиш орқали, биз ёш ўқувчиларимизни, ёш авлодимизни ватанга муҳаббат уйғотиш рухида, ҳалоллик, ҳаққўйлик, ростгўйлик сингари хислатларни сингдиришга ҳаракат қилдик. Дар ҳақиқат, Навоий улуғлаган ижтимоий адолат, одамлар оғирини енгил қилиш, ҳаёт фаровонлигини юксалтириш, илғор янгиликларга интилишга оид эзгу ғоялар бугунги кунда ҳаётимизнинг мазмуни, ислоҳотларнинг пировард мақсад-муддаосига айлангани эътиборга моликдир. Тадбирда Навоий ижодининг инсон камолоти, юксак маънавиятли шахс тарбиясидаги ўрни хусусида бебаҳо мерос барча ижод ёрлар кабы ёш шоирларнинг илк қадамида ҳам муҳим илҳом манбаи бўлиб хизмат қилаётгани хусусида атрофлича сўз юртилди. Гул шайдосидир, гул ҳажрида ёнур, гул гадосидир, кўнгил гул ишқин солмушдир туғён, шул ҳажридан беором, кўнгил тафиқон. Мана бугун илк қала тумани халқ таълим бўлимига қарашли 61-сон умумий ўрта таълим мактабида Алишер Навоий бобомизнинг 579 йиллиги муносабати билан Назим Гулшанининг дахоси шиори остида адабий бадий кеча бўлиб ўтди. Бу кечада барча мактаб ўқувчилари фаол иштирок этишди. Улар ҳар бир саҳна кўриништларида ўзларига керакли бўлган ma'naviy oziqxona oldi deb o'ylayman. Ushbu tadbirimizni o'tkazishimizdan maqsadimiz o'quvchilarni ona tilimizga muhabbat ruhida tarbiyalash, ularni ona vatanga bo'lgan sadoqatini, muhabbatini yanada oshirish. Navoiy bobomizning ijodini iloji boricha chuqurroq o'rganishga da'vat etish. Yosh ijodkorlar va o'quvchilar shoir g'azallaridan namunalar o'qishdi. Tadbirda o'quvchilar tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari joy oldi. Sahna ko'rinishlarida Alisher Navoiyning hayoti va ijodi hamda hamsa asardan parchalar keltirildi. Asar monolog va dialoglar tarzida ijro etildi. Tadbirda maktabning o'qituvchi va o'quvchilari faol ishtirok etib, Alisher Navoiy g'azallaridan jamlangan ruboi va g'azallarni ifodali ijro etishdi. Bu kabi tadbirlar, she'riyat va adabiyot, ma'naviyat bayramlari yurtimizning barcha hududlari, ta'lim maskanlari, mahallalarda bo'lib o'tmoqda. Ayim nazm etdiki, tarqi polza bo'lg'ay. Ustda mayli beyonda oza bo'lg'ay. Yo'q ersa nazm qilganni xaloyir, mukarrar aylamay sendin me'moriy. O'zbek mumtoz adabiyotining yuqori pog'onaga ko'targan ulug' iste'dod sohibi mutafakkir Alisher Navoiy o'z ijodiy faoliyati bilan jahon adabiyotining yirik namoyandalari safidan faxrli o'rin egallaydi. Ulug' ajdodlarimizni xotirlash, ularni bebaho ma'naviy merosini avlodlarimizga yetkazish maqsadida ularning tavallud sanalarida butun respublikamiz bo'ylab xotira kechalari o'tkazish odatiy an'anamizga aylanib qolgan. Millatimiz ma'naviyati va adabiyotining so'nmas simolari Mir Alisher Navoiy tavalludi yurtimizning barcha muassasa hamda tashkilotlarda keng nishonlanmoqda. Daholarning bebaho asarlari ma'naviy teranligi hamda badiiy yuksakligi bilan bashariyat mulkiga aylangan. Bu kabi tadbirlar Ellikqal'a tuman xalq ta'limi tasarrufidagi 7-sonli davlat ixtisoslashtirilgan maktabida ham bo'lib o'tdi. Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligiga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar mutafakkirning boy merosi. Asarlarda ulug'langan milliy va umumbashariy g'oyalar insonni tarbiyalaydi. Ezgu likka chorlashi yaqqol ifoda etildi. Dastlab maktabda allomaning hayoti va ijodiga bag'ishlangan dars o'tkazildi. Kechada Hazrat Navoiyning dostonlardan tayyorlangan sahna ko'rinishlari, badiiy chiqishlar, g'azal va ruboiylardan parchalar o'quvchilar tomonidan maromiga yetkazilib ijro qilindi. Xalqimizning ma'naviy xazinasiga aylangan Navoiy asarlarida tarannum etilgan ezgu g'oyalar vatanimiz mustaqilligining ma'naviy asoslarini mustahkamlashga yoshlar qalbi va ongiga ona yurtga muhabbat, istiqlolga sadoqat tuyg'ularni chuqur singdirishga xizmat qiladi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, buyuk ajdodlarimizni bosib o'tgan yo'li, ijodi va bizlargacha yetib kelgan bebaho meroslari kelajagimiz egalari bo'lgan yoshlarga ibrat maktabi bo'ladi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Mana bugun maktabimizda 8-chi sinf va 9-chi sinf o'quvchilari o'rtasida bellashuv bo'lib o'tdi. Bu bellashuv buyuk bobokalonimiz Alisher Navoiyning tavallud kuniga bag'ishlanib o'tkazildi. Kecha kelgumdir debon, ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahsa-lahsa chiqdim u chekdim yo'lida intizor.
келді жан ағзымға ұлшы оқыбат қо келмәді. Шындан соң дәрсілер Алишер Навой тавалудының 579-50-ге бағышыланген тәдбірге өләнді. Тәдбірді Алишер Навой әсәрлердегі езгі ғойалардан яшларымызды бақрамант етіш мақсадыды. Оқучы егет қызлар бүйік әждадымыз мирасыға юксәк ехтирам рухыда оның әсәрлерден намуналар сахна көрінішлер ижра етішді. Мәне бүгін мәктәбімізді бүйік мүтәфәккір, шайыр, бүтін дүнияға мәшғұр болген бабамыз Алишер Навойның 579 жылдығына бағышланған тәдбір болып өтті. Біз бұл тәдбірде жүде көплеп шиелеріні, оларының ғазәлеріні айтып шықтық, олар хақыда мәліматлар келтіріп өттік. Біздер бұл мәктәбімізде бұндай тәдбірлеріні тез-тез өткізіп тұрамыз, чүнкі бұндай тәдбірлер мәктәбіміз оқушыларының салақиятыны ашырышқа ярдам береді. Алишер Навойның тәвәллуд айомы халқымыз, бәлкі бүтін дүния үшін әдәбиет байрамы десек арзиды. Бойысы Алишер Навой өзінің ижоды инсон ғойалары білән бүтін дүнияда езгілікні, инсонпарварлікні, яхшылікні тараннум еткен. Күні кече Әліқала Туман мәктеп кече тәлім ташкилуатыға қарашлы 19-ші солли болалар боқчасыда қам бұйык мұтафаккер шойыр Алишер Навой тәвәлудының 579-лігі мұнасабаты білән Навой ва заманамыз мавзусыда тәдбір өткезілді. Өткезілген мазкур тәдбірді Навой ижоди меросының яш авлатны хар томонлама баркемол қылып тәрбиялаштагі ахамиятыны мысаллар асасыда этроф еттілар. Тәдбір жәджі болажолар тілідан еңіреген шер ва ғазаллар білән янада қызғын кешті. Тәдбір давамыда болажонлар томондан турли хил күй қошықлар ва рақслар хам ижро етілді. Дар хақиқат, юртымызда кечайотган шиддатли ислоҳотлар халқымыз эзгу мақсад муддаоларни ўзида акс эттирган мисли кўрилмаган ўзгаришларга бой маънавий илдизларимизга таянади. Маънавиятимиз асосларини эса буюк шоир ва мутафаккир бобо колонимиз Алишер Навойининг бебаҳо меросидан айро тасаввур этиб бўлмайди. Алишер Навойни қанча этироф етсек, қанча тилга олсак ҳам оз. Бобо калонимизнинг бутун дунёда севиб ўқиладиган бугун Эликкала тумани мактабгача таълим ташкилотига қарашли 19-сонли мактабгача таълим ташкилотимизда Алишер Навойнинг 579 жиллигига бағишланган тадбир ўтказилди. Бунда болалар нон хидо ҳикояси асосида сахна кўринишларини намоиш қилишди. Навой ижодидан намуналар келтиришди. 14 та тилга таржима қилинган асарлари ўзбек номини, миллий урф-одат ва анъаналарimiz, улуғ қадриятларимизни оламга таништишга асос бўлган. Болалар боғчасида ўтказилган тадбирда болаларнинг кўй-қўшиқлари билан янада кўтаринки рухда ўтди. Бу каби тадбирлар шеърият ва адабиёт, маънавият байрамлари юртимизнинг барча ҳудудлари, таълим маскарлари, маҳаллаларда бўлиб ўтмоқда. Ана шундай тадбирларнинг яна бири Эликкала туман халқ таълими тасаррифидаги 43-чи сонли ўрта таълим мактабида ҳам бўлиб ўтди. Зоҳид сенга менга жонона керак. Жаннат сенга бўлса менга майхона керак. Майхона адо сокию менга пайхона керак. Пайхона неча бўлса менга шунча ёна керак. Кеча келгумдир дебон, ул сарви гулро келмади. Кўзларимга кеча тонг Отқунча уйқу келмади, лақса-лақса чектиму, чиқдим йўлида интизор, келди жон оғзимга бу ул шоҳбат хо келмади. Таъкидлаш керакки, жаҳон тамаддуниге беқиёс ҳисса қўшган буюк аждодларимиз хотирасини адабийлаштириш ҳамда уларнинг бой илмий меросини ўрганиш ва оммалаштиришга қаратилган кенг кўламли ишлар ана шундай аждодларимиз орасида атоқли ўзбек шоири, мутафаккир ва давлат арбоби Низомиддин Мир Алишер Навой алоҳида ўрин тутади. Бугун бизнинг мамлакатимизда буюк бир катта байрам. Bizning tilimizning tor ma'nodagi otasi bo'lmuş g'azal mulkining sultoni Alisher Navoiy hazratlarining 579 yilligini keng miqyosda nishonlayapmiz. Shu jumladan bizning Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 43-chi sonli umumta'lim maktabida ham bu bayram keng miqyosda nishonlanyapti. Shoirning qariyb 30-ta to'plamdan iborat she'rlar va dostonlar, ilmiy va falsafiy asarlarini o'z ichiga olgan buyuk ajdodlarimizning bugungi kunga qadar yetib kelgan bebaho adabiy merosi ko'p qirrali bo'lishi bilan birga 15-chi asr oxiridagi Markaziy Osiyo xalqlarining ma'naviy hayotini to'liq ifodalab beradi. Bugungi o'tkazilgan tadbirda o'quvchi yoshlar tilidan yangragan g'azallarda bu ezgu ifoda yana bir bor o'z tasdig'ini topdi. Kerak o'z chobug'i, qotilboshi, mazlum shiorim kim? Buzg'un ko'nglimga o'zga yerda jonlarni samand etmas,
Zoladın, firibin, yemekin ahır, ecel sarıştasıdın, boynunga kemen etmez. Mamlakatimizda o'zbek xalqining ushbu buyuk o'g'lon xotirasiga katta hurmat va ehtirom ko'rsatiladi. Shu kunlarda tavalludining 579 yilligi keng nishonlanayotgan buyuk shoirning xizmatlari nafaqat yurtimizda, balki butun dunyoda ham munosib darajada e'zozlanadi. Bugun ta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan tadbirlarda ham buyuk mutafakkir bobokalonimizning milliy davlatchiligimiz tarixidagi amalga oshirgan ibratli hayoti haqida va ijodiyotidan namunalar tadbir ishtirokchilariga namoyish etildi. Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 43-sonli umum ta'lim maktabining 6-sinfida Navoiyning tavalludiga bag'ishlangan Navoiyni yod etib nomli tadbirimizni o'tkazdik. O'tkazishdan maqsad o'quvchilarga Navoiyning ijodiy merosi, bizga qoldirgan adabiy, ilmiy merosini yanada chuqurroq o'quvchilarga o'rgatish. Ularni ongiga singdirish, hikmatlari, asarlari haqida ko'proq batafsil ma'lumotlarni berish. O'zbek mumtoz adabiyotini yuqori pog'onaga ko'targan ulug' iste'dod sohibi mutafakkir Alisher Navoiy o'z ijodiy faoliyati bilan jahon adabiyotining yirik namoyandalari safidan faxrli o'rinlar egallaydi. Ulug' ajdodlarimizni xotiralash, ularning bebaho ma'naviy merosini avlodlarimizga yetkazish maqsadida ularning tavallud sanalarida butun respublikamiz bo'ylab xotira kechalari o'tkazish odatiy an'anamizga aylanib qolgan. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham so'z mulkining sultoni shiori ostida tadbir bo'lib o'tdi. Har bir ota, har bir mo'ysafid umri hikmatlarini ko'rsatib, nafos arqonlari o'sishi kerak, farzandlarga nabiralarin Alisherni o'qish kerak. Bir bolaga butun mamlakat, ba'zan esa 40 kishi kerak. Beshiklardan tushib bolalar Navoiyni o'qishi kerak. Siz deysiz, yo'l topishi kerak, uy qurib pul topishi kerak. Yo'q, yo'q, u orqilishi kerak. Navoiyni o'qishi kerak. O'tkazilgan mazkur tadbirda Navoiy ijodiy merosining yosh avlodni har tomonlama barkamol qilib tarbiyalashdagi ahamiyatini misollar asosida e'tirof etdilar. Darhaqiqat, buyuk mutafakkirning Xamsa, Tarixi mulki ajam, Devoni foniy va boshqa asarlari bebaho merosi adabiyotimizning ma'naviy boyligidir. Uning g'azal, ruboiy, fard, qit'a, muhammaslarini o'qib, bu kabi janrlarda hech bir shoir Navoiydek ijod qilmaganini anglaymiz. O'tkazilgan bayram tadbiri davomida chindan ham shoir asarlari dunyo bo'ylab yuksak parvoz etmoqdaligi va ahli jahon uning ma'naviyat chashmasidan bahramand bo'lmoqdaligi alohida tilga olindi. Avliyo desak, avliyolarning avliyosi, mutafakkir desak, mutafakkirlarning mutafakkiri, shoir desak, shoirlarning sultoni bo'lgan buyuk bobokalonimiz Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlab yurtimizning barcha jabhalarida bugungi kunda adabiy badiiy kechalar o'tkazilmoqda. Bunday adabiy badiiy kechalarning o'tkazilishidan maqsad o'quvchi yoshlarimizni, kelajak avlodlari bo'lgan o'quvchi yoshlarimizni ilm ma'rifatli ota-bobolarimizga bo'lgan mehr, muhabbat tuyg'ulari bilan shakllanuvchi farzandlar bo'lib yetishuvda katta muhim rol o'ynaydi deb o'ylaymiz. Mana bugun maktabimizda o'tkazilgan mana shunday tadbirlardan birida bobokalonimiz Alisher Navoiy ijodini o'rgangan yosh avlodni ko'rib, o'zimizning qalbimiz ham faxr, iftixor tuyg'ulari bilan ilm-ma'lum to'ldi. Bundan keyin ham maktabimizda mana shunday tadbirlarni keng o'tkazilishini, o'quvchilarimizni yanada kengroq, yanada chuqurroq o'rganishi, Navoiy bobomizning ijodlarini o'rganilishini ta'minlaymiz degan umiddamiz. Maktabning faol o'quvchilaridan biri Kamola Sadullayeva, g'azal mulkining sultoni Alisher Navoiy va uning ijod yo'li haqidagi ma'ruzalari bilan tadbirda ishtirok etar ekan, mana shunday buyuk ajdodlarimizga munosib avlod bo'lishlari kerakligini yana bir bor chuqur anglab yetdik dedi. Bizga shunday shart-sharoitlarni yaratib berayotgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga va tumanimiz hokimiga
kattakon rahmat aytamiz. Biz shunday buyuk siymo Alisher Navoiyni avlodi ekanimizdan faxrlanamiz. Dar haqiqat Alisher Navoiyni qancha e'tirof etsak, qancha tilga olsak ham oz. Bobokalonimizning butun dunyoda sevib o'qiladigan 14 tilga tarjima qilingan asarlari o'zbek nomini, milliy urf-odat va an'analarimiz, ulug' qadriyatlarimizni olamga tanitishga asos bo'lgan. Shunday ekan, har birimiz buyuk bobokalonlarimizning haqiqiy davomchilariga aylanmog'imiz darkor. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.